va rahmatullahi va barakatuh. Mana bu mashinamiz kimga arzon puli yetmayotgan bo'lsa, mashinaga, lekin ana bu mashinaga aniq pul yetadi. 2002-yil tikkomiz. Hozir egasidan so'raymiz xarakteristikasini. Aka, yurgani qancha buni? 2 yuruk. Kraskasi qayerga bu? Berelar bo'lgan ko'ra olasiz. To'g'ri past bo'lgan berelar. 2002-yil. Necha pulga berasiz? Aka, nomeringizni aytib bering. 99 99 541 541 44 25. 44-25 16,5 ming bo'lsa, aka baraka qiladilar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugungi mashinamiz Lacetti avtomat korobka. Bu yaqin akamizniki. Bularga kelib video syomka qilib beramiz. Bitta hol qilish kerak. Moykacha, podrovkacha. Holati yomon emas. Xo'sh, bitta orqa kirgan ana shunday pitnosi bor. Zanglari, ikkita kalenkasi olingan. Mana bu holati. Mashinamizda hadoviga, motoriga ishi yo'q, yaqinda remontdan chiqqan ekan. Hozir to'liq ma'lumot yana eshitasiz. Aka, yili nechi buni? 2011-yil. 168 mingta yurgan metallari bilan, motoriga ishi yo'q. Bitta shu bamperni sepib, moykadan chiqarish kerak. Buni qancha qilib berasiz? Bo'ladigan 6,5. 6,5 dan yana tushib beradigan joyi bormi? Yo'q, 6,5 baraka. 6,5 ming bo'lsa baraka qilamiz. Nomerlarni pastga qo'yib beraman. Keyin kapotni uchigan pitnosi bor.